Assalomu alaykum, hafta bozor kanalining qadrli obunachilari hamda YouTube kuzatuvchilari. Bugungi kunda 2024-yil noyabr-dekabr oylarida umraga borish narx-navolari, shart-sharoitlari va xalqimiz orasida bo'lib turgan nima desam bo'ladi, jumboqli savollarga to'liq shu yerda hozir Umar akam bilan to'liq ma'lumot olib, sizlarga ma'lumotlarni yetkazib xabardor qilamiz. Ko'ringlar, xudo xolisa Umar akamizning faoliyatlari to'xtamadi, ishlab turishibdi. Ko'pchilik hozir umraga hech kim jo'natmayapti ekan, qanday boramiz? Shunga o'xshagan savollar bor edi. Shularga hozir to'liq shu yerda yoritib o'tamiz. Umar akam o'zi qisqacha tanishtirib o'taman. Uzoq yillardan beri Ahud Travel deb Abdulloh Hilol Umra Travel orqali yurtdoshlarimizni, butun O'zbekiston bo'yicha hamma fuqarolarni, har bitta viloyatdan fuqarolarni umra ziyoratiga jo'natish faoliyati bilan shug'ullanib kelyapti. Xudo xolosa faoliyatlar hech qanaqa to'xtalishlar yo'q deb aytib o'tyapti. Hozir to'liq narx-navolari, shunga o'xshagan ma'lumotlarni sizlarga tanishtirib o'tamiz. Video oldidan bittadan layk bosib, chiroyli kommentariyalar yozib qo'yish esingizdan chiqmasin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizga aka, shu xalqimizni hozirgi kunda qiziqtirayotgan asosiy savollarga javob berib, yurtdoshlarimizni bir narx-navolari, shunga o'xshagan ma'lumotlari bilan tanishtirib o'tsangiz, agar xizmatlar, boshqalar ma'qul keladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilib, ekranda telefon raqamlari orqali murojaat qilib, xizmatlardan foydalanishingiz mumkin sizlar ham. Inshaalloh. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Xo'p, birinchi o'rinda dokument masalasiga keladigan bo'lsak, biz oldin ham dokument bilan ishlaganmiz o'zi. Alhamdulillah, bundan keyin ham hozir depozitlar qo'yilgan. Dokumentlar chiqishi bilan ish faoliyatida litsenziyalarimiz bor o'zi, hozir ham bor. Yangi litsenziyaga ham yo'g'imiz tayyor. Tayyorligi o'zi litsenziyasi yo'q yoki depozit to'lamaganlarga bilet sotmayapti. Bizda inshaalloh dekabr oyi ham to'liq biletlar olingan. Dekabrning 29-chi kunigacha biletlarni olib olganmiz hozir biz. O'zbekiston havo yo'llari litsenziyasi yo'q yoki depozit qo'ymagan odamlarga umuman bilet sotmayapti. Firmalarga, ya'ni bizga o'xshagan firmalarga. Hozir bizda hamma dokumentimiz bor, xudo xolasa. Chunki biletlar sotib olib va biz shu to'polon bo'lgan paytda ham to'xtatganimiz yo'q, xudo xolasa jo'natib turdik. Chunki avval ham dastavval ham dokumentlarimiz yaxshi edi bizda, xudo xolasa. Narxlariga keladigan bo'lsak, narxlarimiz o'zi 1150 dollardan 25-chi kunga 1100 dollardan skidka qilganmiz. Faqat 25-chi kun uchun bizda hozir 22-chi kunga bor eng yaqini. Unga bir 5 ta joyimiz qolgan. Agar bungacha chiqib bo'lsa, bo'ladigan bo'lsa, bo'lmasa 25 ga 29 ga 1 dekabrga, 3 dekabrga, 9 dekabrga 1150 dollardan joylarimiz bor, xudo xolasa, albatta. Demak, tushunishim bo'yicha sizlarda hech qanaqa to'xtalishlar, tanaffus bo'lmadi. Albatta. O'sha oktyabr oyida ham, noyabrda ham, dekabrda ham, xudo xolasa faoliyatinglar bo'lib turibdi. Nimasi bo'lmadi, uzilish bo'lmadi. Xo'p, keyin yana bitta hali xalqimiz orasida hali savollardan bittasi, o'sha biz to'laydigan summaning ichida hamma xarajat ichida kiradimi, biz boshqa rasxud qilmaymiz, boshqa xarajat qilmaymiz degan savollar berishadi. Shu haqida ham bir qisqacha bir ma'lumot berib o'tkazsangiz, sizga deylik 1150 dollar to'lashdi, 14 kunlik umra paketi, hamma xarajati o'shan bilan bitadimi, boshqa rasxud qilmaydimi, xohlasa? Shunday. Hozir Madinada ham hozir 3 mahal aloqatlarimiz, Makkada ham 3 mahal bo'ladi. Shuning uchun hech qanaqa oshcha to'lovlari bo'lmaydi. Chiqancha oshcha to'lovlari bo'lmaydi. Faqat 25-chi kunimizni Madinada 2 mahal taom bo'ladi. Abed va ujum bo'ladi. Xohlovchilar zavtrikisa nimadir olib yesa bo'ladi, xohlamasa yo'q. Chunki o'zi abedgacha dam olsa ham, agar abedda peshinga chiqib, peshinga kelishi bilan ovqatlari tayyor bo'ladi. Madinada o'zi 3 mahal ovqat bo'ladi. Umuman oshcha rasxoti yo'q yerda. Rasxotki faqat o'ziga sovg'a salom olgani, qudandaga yoki yaqin uyatli mehmonlarga narsa olgani, sovg'a salomga pul olsa bo'ldi. Boshqa hech qanaqa to'lovlari yo'q. Hamma narsasi ichida bo'ladi. Masalan, kimdir aytayotgan, kelgandan keyin firma xizmatiga qo'shib olyapti degan narsalarim yo'q inshaalloh, unaqa narsalar yo'q. Shu kelishilgan summa, shu summada ketadi. Narxlar ham inshaalloh arzonlasa arzonlayaptiki, ko'tarilayotgani yo'q, xudo xolasa. Men o'ylayman, o'tgan yilgi narxlarga qaraganda bu yil ancha arzonroq narxlar, chunki o'zimizni ham bir nechta tanishlar o'tgan yili 1300 dollardan, daje 1400 dan borganlari bor. Bu yil alhamdulillah narxlar ancha arzonroq. Xalqimiz foydasiga albatta bu. Demak, men tushunishim bo'yicha Umar aka, shu ziyoratchilarimiz ibodatga ketishdan oldin sizlarga o'sha to'lovlarni 1150 dollar to'lovini qiladi. Shu bilan o'sha avia bileti, vizasi, transport xizmati, mehmonxona oziq-ovqat hammasi ichida, boshqa narsa qilmaydi xolasa. Ibodatini, ziyoratini qilib, umrasini qilib, yana O'zbekistonga o'sha summa bilan yetib kelishib oladi. Endi o'zini ehtiyojdan kelib chiqib, cho'ntagiga bir 50 dollar, 100 dollar sovg'asalar, masalan, Umar aka aytgandek, sovg'a salom bo'lsa yoki qanaqadir o'zini ehtiyoj uchun ishlatishlari mumkin.
Hop, Umar aka keyin men u firma faoliyatini bilaman. 2019 yildan beri ishlaysizlar. Shunday. Shuni yurtdoshlarimizga bir firma faoliyatini bir tanishtirib qo'ysak bo'ladimi? 2019 dan beri tanaffuslar, boshqa uzilishlar bo'lmadimi? 2019 dan endi biz o'zi karantindan oldin boshlagan edik. Karantinda to'xtalish bo'lgan. Karantin ochilgandan beri umuman to'xtam ishlayapmiz, xudo xolasi. To'xtaganmiz, faqat hajm asosida to'xtab turamiz, xolos. Boshqa payt qachon umraga odam borilsagina albatta biz odamlarimiz bor, xudo xolasi. Hattoki oyiga biz kami 150 ta, ko'pi 1200 tagacha chiqqanmiz, xudo xolasi. Oyiga oy-moy odam shu paytdan beri jo'natib kelamiz, xudo xolasi. Inshaalloh mana dokumentlar masalasi to'polon bo'lganda ham biz odamlarga shunday javob berdikki, 1 million dollar to'laydi deyapti. Bunga nima deysizlar deganda biz aytdikki, bizning ishimiz shu. Bizi sohamiz shu, biz shunga o'qiganmiz. Agar 10 million dollar to'la desa ham, Alloh qodir qilsa biz to'lab ish faoliyatimizni davom ettiramiz. Chunki u tomonda ham sharoitlarimizni agar borganlar bo'lsa, oldin ham siz videodan qo'yganmiz siz kanalingizga. Borganlar bo'lsa ham biladi, sharoitlarimiz ham shunga yarasha. U yerda ham ancha xizmat qilganmiz, bu yerda ham ancha xizmat qilganmiz. Sharoitlarimizga keladigan bo'lsak, hozir masalan erkaklarga erkak 50 boshlar, ayollarga ayol 50 boshlargacha qoyin qilganmiz. Undan tashqari doktorlar ham masalan mustashfodan tashqari o'zimizga ham yengil kasallar uchun doktorlar ham tayin qilganmiz hatto. Nima shifokor xizmati ham bor? Albatta, sharoitlarimiz zo'r. Sharoit tomonlama, ovqat tomonlama muammo yo'q. Ovqatlarimiz ham Madinada ham, Makkada ham o'zbek milliy taomlari. Shunday sharoitlarimiz xudo xolasa uyatmaydigan. Ovqat masalasiga men to'xtalmagan sababi bundan oldingi videoda ham Umar aka bilan mana shu yerda to'shni qancha bo'ldi bilmadim, bir necha oy oldin video qilganmiz. Uch mahal ovqat deganiz o'shanda ham o'zbek milliy taomlari i yana bitta eng ko'p beriladigan savollardan mehmonxonani masofasi Madinada qanchayu, Makkada qancha? Shunaqa deyapti. Hozir 25-chi kunga ulgurib qolsak, 25 noyabrga, ya'ni 25 kunga ulgurib qolishadigan bo'lsa, masofasi Madinada 250-300 metrlar. Makkada 800 metrdir. 800 metr. Ha, shunday. Makkada 800 metrdir. Agar 29 ga 1 dekabr, 3 dekabrlarga yig'iladigan bo'lsak, unda Ajiyat ko'chasida turamiz. G'odir Ajiyat deydi, 1 km 200. Shunday, 1 km 200 larda bo'ladi. Yana bitta savol, mehmonxonani nomini ham aytib ketish ilojisi bormi? Albatta. Hozir agar 29 ga yoki 29 dan bu yerga to'riladigan bo'lsa, Ajiyat ko'chada G'odir Ajiyat degan gazetasiga to'g'riladi. Agar 25-chi kunga to'g'ri keladigan bo'lsa, Rizq Plaza deydi nomini. Hatto buni masalan YouTube ga shunday Rizq Plaza deb yozsa ham masofalarni chiqarib beradi. Inshaalloh. Tushunarli. Keyin yana bitta savol, to'lovlar qanaqa bo'ladi? To'lovlar oldindan to'lovlarimiz yo'q. Biz o'zi dast avvaldan oldindan to'lovlarimiz yo'q. To'lovlarni aeroportga kelganda viza biletlarini qo'liga olib, xotirjam to'lasa bo'laveradi. Demak, ziyoratga bormoqchi bo'lganlar birgina telefon orqali sizga pasportlarni rasmga olib tashlab bersa, shu bilan onlayn registratsiya bo'ladi, bilet vizasi olinadi. To'lovlarini uchadigan kuni aeroportda berishaveradi. Albatta. Endi agar yoshroq telefoni chiroyli odam bo'ladigan bo'lsa, yaxshi olsa, o'zi olsa ham bo'ladi. Bo'lmasa yoshi kattaroq telefonga olmaydigan odamlar bo'lsa, o'ziga yaqin kompyuter xizmatidan PDF qilib jo'natib bersa, maqsadga muvofiq bo'ladi. Endi shunaqa muammo ham bo'lib qolayotgan, biz sizga pasportimizni jo'natib turib, ishonib aeroportga borib olsak-ku, bizni viza biletimiz yo'q bo'lsa-chi, degan savollar ham bo'lib qolayotgan. Inshaalloh odamlar o'zi ishonchli bo'lsa bo'ldi. Biz ular uydan chiqmasdan burun biz bilet vizalarni jo'natib beramiz qo'liga. Bilet vizalarini ko'rib, ehsonni o'tkazib keyin chiqib o'radi. Tushunarli. Inshaalloh. Demak, to'lov borasida ham hech qanaqa muammolar ko'rib turganingizdek, aeroportda qo'lingizga bilet vizalaringizni olganingizdan keyin to'lovlarni amalga oshirasizlar ekan. Xo'p, sanalarni aytib o'tdik. Yaqin o'rtadagi bor sanalarda. Va yana har 5 kun reyslarimiz bor. Har 5 kun oralig'ida. Shunday. Demak, aytilmagan oylarga ham deylik, dekabrga o'tib yoki yanvarga o'tib ham shunaqa har 4-5 kun oralig'ida reyslarimiz bor. Narx-navolarni yana bitta nimasi, hozir siz hozirgi kundagi narxlarni aytdingiz. Shunday. Ertaga dekabrga o'tib yoki yanvarga o'tib narx-navo o'zgarib qolishi mumkinmi yo'q? Mana shunday mumkin. Inshaalloh narx arzonlaydi, xudo xolasa, qimmatlab ketmaydi narx. Hozirda skidkamiz shu 25-chi kunga bo'lyapti. 25-chi kunga agar bir oiladan 4 kishi undan ziyod bo'ladigan bo'lsa, 1100 dan ham tushib beramiz narxini. Endi undan keyingi 26-chi kunga ham bor, 29 ga, 29 1 dekabr, 300 dekabr, 9 dekabrga bor. Bularni 1150 dollardan qilib beramiz. Agar bir oiladan 4 kishi undan ziyod bo'lsa, uni ham narxiga o'ylashib ko'ramiz, xudo xolasa. Endi undan keyin narxlarga bizning hisob kitobimiz bo'yicha narxlar dekabr oyidan tushishni boshlaydi.
Demek yana ham arzonlashishi mumkin. Shunda hozir chunki hammani dokumentlarini hal bo'lyapti. Mana depozit qo'yganlar hammasini dokumenti chiqqandan keyin hozir dokument yo'qligi uchun ham hamma qo'qib turganiga narxlar qimmat xolos. Dokumentlar hammasi tayyor bo'lishi bilan narxlar yana joyiga kelib qoladi, xudo xolasa. Tushunarli. Demak, ziyoratga bormoqchi bo'lganlar shu birgina pasportlaringizni rasmga olib, ekranda yozib qoldirilgan telefon raqamlariga tashlaysiz. Shu bilan o'zi ma'qul kelgan chislarni sanani tanlaysiz. Shu bilan ko'ngillari to'q qilib registratsiya bo'lgan bo'ladi aytgan sanalariga uchadigan kuningiz aeroportda kutib olasizlar o'zingizlar. Albatta, aeroportda kutib olib, aeroportdan ko'p reyslarimizda Imomboshi ham birga ketadi. O'zi asosan Imomboshi ketmagan xonasiga biz o'zimiz aeroportda kutib olib, chiroyli qilib kuzatib, formulani kiygizib Jiddadan yoki Madinadan kutish oladi. Keyin yana bitta oxirgi savolim, ziyoratchilarga firma tomonidan nima-nimalar beriladi? Xo'p, Toshkentda hozir so'mga beriladi, bejik, vizalar beriladi, kamzurlar beriladi. Nimcha kamzur beriladi? Albatta, qaytib turgan u tomonidan Zamzam suv va Qur'on kitoblari beriladi. Tushunarli. Keyin yana bitta savol, sayohatda ham zo'raydi ko'pchilik. Qaysi joylarga sayohatlar bor? Hozir 25-chi kunimizda sayohatimiz yo'q. Hozir Qizil dengizga alohida, boshqa Madinani, Makkani hamma sayrlarga chiqiladi. Madinada hamma kuni hamma sayrlarga chiqiladi. Faqat 25-chi kunda o'ziga Qizil dengiz yo'q. Qo'shib qo'ymaganmiz Qizil dengizini. Boshqa kunlarda hamma nimamizga Makka, Madinani sayrdan tashqari Qizil dengiziga ham sayohati bor. U ham firmaning ichida. Tushunarli. Demak, 25-chidan boshqa hamma kunda Qizil dengiz sayohati ham bor, undan tashqari muqaddas joylarga ziyoratlar ham bor. Albatta, Qur'on bosmaxonasi, hammasiga boriladi. Qut tog'i, Qubbo masjidi, Xurmo bog'i deydi, yana hali Arofat tog'i, Muzdalifa vodiysi. Demak, hamma joylarga sayohatlar, ziyoratlar uyushtiriladi inshaalloh. Xo'p, yana nima deymiz endi Umar aka, bir aytib o'tadigan bir nimalar bo'lsa, ma'lumotlar bo'lsa. O'zi endi pasport jo'natadigan odamlar o'zlari ishonchli bo'lsa, Tojikistondanmi, O'zbekistondan xohlagan joylar endi bizda asosan nima uchun oldindan to'lov yo'q qilganmizki? Chunki asosan reklamamiz YouTube'dan. Shuning uchun oldindan to'lov yo'q qilib qo'yganmiz. O'zlari ishonchli odam bo'lsa bo'ldi. Endi shu paytgacha ham buni muammo bo'lmadi, kuyib qolmadik, boshqa qilmadik. Bundan keyin ham kuyib qolmaylik. Bizda ham yo'q ishonchli xudo xolasa. Xolos, endi umraga boraman deb hali yaxshi niyat qilib turgan odam, hali muqaddas joylarga boraman degan odam birodar aldamasa kerak. Shuning uchun ham shunaqa yaxshi umidda bular nima desam bo'ladi, sizlardan bir so'm pul olmasdan aytgan sanalarga bilet, vizalarni olib, onlayn registratsiya qilar ekan. Nima deymiz endi? Bemalol umraga yaqin o'rtada yaqinlari bilan, do'stlar, birodarlar bilan umraga ziyoratga bormoqchi bo'lganlar, bemalol ekranda telefon raqamlariga qaysi viloyatdan bo'lishlaridan qat'i nazar telefon qilib murojaat qilsanglar, biz bu yerda videoda aytmagan savollaringiz bo'lsa ham javob beriladi, yoki da bo'lmasa bormoqchi bo'lsanglar ham pasportingizni aytib o'tgandek tashlasanglar, onlayn sizlarni bormoqchi bo'lgan sanalarga registratsiya qilib, bilet, vizalar olib, xudo xolasa boradigan kuningizda aeroportda kutib olinadi. Shunday. Xo'p, do'stlar, videolarimiz hammaga manfaatli bo'ladi deb o'ylayman inshaalloh. Bittadan like bosib, umraga, ziyoratga yaqinlari bilan ishonchli firma orqali bormoqchi bo'lgan tanishlar bo'ladigan bo'lsa, podelisa qilib jo'natib qo'ysanglar inshaalloh, savobidan sizlarga ham bir uch tegadi degan umiddamiz. Rahmat, e'tiborlaringiz.